Biz sizni bu yerda anchadan beri turamiz deyapsizlar. Biz to'g'risi bilmay qo'ygan ekanmiz. Ichidan beka O'zi turishadi. anchadan beri shunaqa suratlar tarqatiladi. Biz qaramay qo'ygan ekanmiz to'g'risi. O'zi qayerdan keldinglar? Qayerlik bo'lasiz? Bismillah, alhamdulillah, assolatu vassalamu ala rasulillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bizlarni kuzatayotgan aziz vatandoshlarimiz, qirg'iz elim, bugun mana Alloh fazli bilan juma kunlik pravda tarqatish jarayonidamiz. Bugun 4 ta semiyaga pravda bo'ldi Alloh fazli bilan. Shunga birodarlar, bu yerda sizlarga bir tanishtirib o'tadigan bo'lsak, non, go'sht, tuxum, har doimgidek tualetniy bumaga va ayna, sovun, shampun, kir sovun, raq sovun degandek va bu yerda zugishonniy malakoyimiz bor doimgidek. Shunga endi bu yerda doimgidek tuz, makaron, qand, grechka va guruchimiz bor. Va mana mashinamizda kartoshka, piyoz, sabzi, un va har bir oilaga ko'mirlarimiz bor. Bizlarni kuzatishda davom eting. Inshaalloh bu berilgan ehsoniylarni o'z egalariga yetkazishlikda biz inshaalloh davom etamiz. Bismillah, alhamdulillah, assolatu vassalamu ala rasulillah. Mana birinchi semiyamizga keldik. Assalomu alaykum. Kim bor? Opa, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Sizlarni yo'qlab keldik. Alloh fazli bilan shu xalqimizda ozgina omonatlari bor edi. Ko'mir, shu produktlar degandek. Shunga yo'qlab keldik, opa. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Tinchmisiz? Qiylanmasdan hayotlar bo'lyaptimi? Tinchmisiz? Yaxshimisiz? Mikrofonimizga gapiraverasiz, opa. 7 ta bolaga qarab o'tiribman, nevaralarimga xudo. Er xotinimni chiqarib yubordim, kvartirada o'tirishar necha yildan beri mashlarga bir vatan ham bo'lmadi. Alloh ehsoninglarni Alloh dargohida qabul qilsin. Bu yerda anchadan beri turamiz deyapsizlar. Biz to'g'risi bilmay qo'ygan ekanmiz. Ichidan beka O'zi turishadi. anchadan beri shunaqa suratlar tarqatiladi. Biz qaramay qo'ygan ekanmiz to'g'risi. O'zi qayerdan keldinglar? Qayerlik Men bo'lasizlar? o'zi O'shlik bo'laman. Qizimni Mash'aronga berganman-da, 3 ko'prikka. Mashalloh. Endi kuyov bolam endi Mash'aronda ishlaydi, endi bitta kishini kuchi yetmaydi ekanda. To'g'ri. Endi bolalar katta bo'lib qoldi, sekin bo'lib qoladi deb o'tiribmiz, iloji yo'q. Chek beradi, necha yildan beri chekka chiqamiz, chek ham yo'q. Bu yil endi qaror chiqibdi, ajomat chek deb qo'ysa. Inshaalloh berib qo'ysa ajoyib. Berib qo'ysa, uyda egasi ham bir yordam qilamiz, chek bersanglar deyapti. Bu yoqdan bo'lmayapti. Alloh oson qilsin. Ishimizni yengil qilsin Xudoyim. Alloh taolo doim shunday bir saxovat ishlarda xalqimiz ham o'zi bardavom qilaversin. Mayli. 7 ta bola bilan o'tiribman hozir. 7 ta kichkinasi 1,5 yashar. 7 ta farzand bilan o'tirar ekan. Yetkazolmasdan ushbu yoshi bor ekan, bular qonni bor. Alloh yengillik bersin. Yengilligini ber. Qazni o'zi olsanglar bu yoq bo'lib ketadi. Xudo xolasa. Alloh taolo uylar bersin, maza qilib tepinib, o'zingizlar uylarda maza qilib yashanglar. Nasib qilsin Alloh. Mayli, opa, salomat bo'ling. Bismillah, alhamdulillah, assolatu vassalamu ala rasulillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Biz mana ikkinchi semiyamizga keldik. Bu semiyamiz Hiltonda. Ularga shu doimgidek o'z pravdalarimizni olib keldik. Bizlarni kuzatishda davom eting. Inshaalloh biz bularni o'z egalariga topshirishda davom etamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Akalar, biz keyingi oilamiz Chekovatga keldik. Inshaalloh bu oilada shu semiyamiz yashaydi. Bu yerda 2 ta farzandim bilan bir opa-xonimiz bor. Bularda aytganda bolalarni otasi ajrab kelishgan, hayot bo'lmagan holatda, yashash sharoiti ham uncha bir yaxshi bo'lmagan holatda yashashadi. Shunga shu omonatlarni olib kelib topshiryapmiz. Aka, opa, sizni qizingiz bo'ladi shekilli. Ha, qizim. Og'ir ish qilinmaysizmi siz ham, aka? Og'ir ish qilinmasligi sababi nima, aka? Oshqozonni operatsiya Akamiz ham o'zi, qizni otasi ham oshqozonni operatsiya bo'lganligi sababidan ko'p ham og'ir ish qilinmaydi. Inshaalloh umid qilamizki, sizlar bergan omonatlarni o'z joylariga yetkazdik. Hammanglardan Alloh rozi bo'lsin.
Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alhamdulillah, birodarlar, mana 4-semyamizga ham keldik. Shu Chekiyot yo'lida bu semyamiz ham. Assalomu alaykum. Opajon, sog'lig'ingiz yaxshimi? Tinchmisiz? Alhamdulillah, yaxshi. Alloh fazli bilan sizni xabar olib keldik. Aravon xalqimiz shu qayrimlik qilib produktlar, ko'mirlar jo'natib yubordi. Opamiz xabar olib kelinglar, duoyingizni olib qolaylik deb. Qandaysiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Tinchmisiz? Allohga shukr, yaxshiman. Rahmat. Mashalloh. Ancha Alloh yaxshiman. sizni ham dardlaringizga shifo bersin. Rahmat. Xolam ham kelibdi, o'zi qaragani. Ha, Opamizning ayam onasi keldi. bo'ladi. Nasibda Mashalloh. qarayapti. Bizdan Mira, O'zbek sohasida vizaga qo'yib qarayapman. 2 yil namga qo'yyapman. Shu mashalloh. vizaga qo'yib qarab turibdi endi Alloh bo'ladi. oson qilsin. Biz tomondan nima yana yordamlar kerak? Nimalar qilib beraylik? Rahmat. Yo'q, bo'lyapti. Tez xabar olishib turibdi. Allohga shukr. Rahmat. Mashalloh. Alloh rozi bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin. Aravon hadiyam direktori bo'ladi aka. Ha, ha. Shu opaxonimizni ikkita bolalari bor, yosh bolalari. Ularga ko'proq bir aytganda e'tibor qaratib, xalqimiz ularning qiyinchiligini yengillashtirsa yaxshi bo'lardi. Opamiz endi boquvchisi yo'q, bunday aytganda, o'zim kuyovi yo'q, bolalari otasiz. Ularning produktlari bor, boshqasi bor, kamchiligi dori darmon degandek. Mana o'z opam holatini ko'rib turibsizlar. Endi bu ayollar bunday aytgan tirikchilik qiyin. Shunga iltimos bee'tibor bo'lmaysizlar, opaxon. Duo qilib berasiz endi xalqimizga. Siz duo Alloh o'zingiz ham sanoqli. Payg'ambarimiz sallallohu salovatlar bo'lsin. Amin. Parvardigoringam tinchlik, omonlik, xotirjamligini bersin. Allohim barcha mo'min bandalaring panohingda asrasin. Amin. Ehson qilgan birodarlarimizni, bola chaqalarimizni tan jon sog' qilgin Allohim. Ehsonlarni dargohida qabul qilgin. Nima niyat maqsadi bo'lsa Alloh o'zing bergin. Barcha yotgan bemorlarimizga Alloh shifo bergin. Xizmat qilib yugurib yurganlarga Alloh o'zing mukofotini nasib etsin. Amin. Jannatlardan joylar bergin Allohim. Bemorlarga shifo bersin. Bola chaqalarning umriga, rizqiga Alloh baraka bersin. Amin. Rahmat. Sizlarga ham Rahmat. rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Amin. Safarlar bexatar bo'lsin. Alhamdulillah, Allohning fazli bilan mana bugun juma kuni Aravon xalqimizdagi bo'lgan kam ta'minlangan 4 ta oilamizni birodarlarimiz sizlarning yordaminglar bilan Alloh taoloning bergan fazli karomati ila ularni o'z joylariga inshaalloh produktda ko'mirlarni yetkazib berdik. Hammanglardan Alloh rozi bo'lsin. Xo'p, qalbiga tugib yurgan ehson qilaman degan birodarlarimiz, bu yo'lingizdan qaytmang. Alloh taolo sizga o'y, fikr qalbingizga soldimi? O'sha vaqtda siz imkoniyatingizdan foydalanib qoling. Chunki o'sha paytda sizda imkoniyat bor. Keyin sizni qalbingizga shayton urib solib qo'ymasin. Har bir ishda issig'ida bosgan yaxshi deydi-yu, birodarim. Ehson qilganlar hammanglardan Alloh rozi bo'lsin. Endi bizda doim mana sizlar ko'rib turibsizmi? Albatta siz bu videoyimizga podpiska bosib qo'ying. YouTube kanalidamisiz, TikTok kanalidamisiz? YouTube'ga ham, TikTok'ga ham podpiskani bosing va like tugmachasini bosib qo'ying birodar. Chunki bu sizdagi imkoniyat boshqasida yo'q. Sizda hozir mana shu imkoniyat bor. Mana shu ishingiz bilan ham bu Alloh taoloning suygan ishlari qatorida bo'lib qolishingiz mumkin. Balki sizni shu amalingiz bilan Alloh taolo jannatga kiritadi. Chunki bu ishda solihlar va solih amallar bo'lyapti. Birodarlarim, bu solih amallar ichiga o'z hissangizni qo'shib qoling. Ehson qilguvchilar uchun doim deylik. Karta raqamlarimiz, telefon raqamlarimiz murojaat uchun va pul solishlik uchun o'z karta raqamlarida va muloqot uchun telefon raqamlarimizni qo'yib boramiz. Iltimos bee'tibor bo'lmaysiz. Bu videolarimizni tarqatishda обязательно davom eting. Hammangizdan Alloh rozi bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.